James Clear Atomic Habits Atom Odatlar 11-qism Odatlarimizni shakllantirishda oila va do'stlarimizning roli 1965-yil Lazlo Polgar ismli venger odam Klara ismli ayolga bir qancha g'alati maktublar jo'natadi. Lazlo hayotini butunlay ishga bag'ishlagan inson bo'lib, umuman olganda bu u ishona oladigan bor yo'q e'tiqod edi. U to'g'ri mashqlar va yaxshi odatlarni shakllantirish orqali bola har qanday sohada yetuklikni namoyon eta olishiga ishonar edi. U hayotida yetuk bo'lib tug'ilmaydilar. Balki unga ta'lim va mashqlar orqali erishiladi degan shiorga amal qilar edi. U mazkur shiorga shunchalik qattiq ishonar ediki, uni o'z farzandlarida sinab ko'rishga qaror qiladi. Shu sababli ham Klaraga u bilan birga suvga sakrashga ham tayyor bo'lib turgan ayol zarurligini aytib xat yozadi. Klara o'qituvchi edi va Laslo kabi ashaddiy e'tiqodchi bo'lmasa-da, u ham to'g'ri qo'llanma va tarbiya bilan har qanday odam ham o'z qobiliyatini rivojlantira olishiga ishonar edi. Laslo shaxmat yo'nalishi tajriba uchun eng mos yo'nalish deb o'ylab, u farzandlari shaxmat grossmeister bo'lib yetishishi uchun reja ishlab chiqadi. Bolalar o'sha vaqtda Vengriyada kam uchraydigan usul Uyda ta'lim olish usulini tanlagan holda ta'lim olishni boshlaydi. Uy bolalar uchun shaxmat kitoblari va mashhur shaxmat grossmeysterlari suratlari bilan bezatiladi. Bolalar uzluksiz ravishda bir-birlari bilan raqobatlashar, imkon bo'lganida esa musobaqalarda qatnashar edi. Oilada bolalar bilan o'ynagan har bir raqobatchining musobaqa tarixi batafsil yozilgan qo'llanmalar ham saqlanar edi. Ularning butun hayoti shaxmatga bag'ishlangan edi desa ham mubolag'a bo'lmas edi. Lazlo Klaraga juda yaxshi munosabatda bo'lgan va bir necha yil ichida ular Suzan, Sofiya va Judith ismli qizchalar ota-onasiga aylanishgan. Ularning eng kattasi Suzan 4 yoshida shaxmat o'ynay boshlagan. 6 oy ichida u kattalar bilan barobar tosh surib ularni yuta boshlagan. Qizchalarning o'rtanchasi Sofiya undan ham qobiliyatliroq chiqib 14 yoshigacha dunyo chempioni va grossmeysterga aylangan. Eng kichik farzand Judith esa qizlar ichida eng qobiliyatlisi bo'lib 5 yoshidayoq o'z otasini yenga olgan. 12 yoshida dunyodagi eng kuchli shaxmatchilar yuzligidagi eng yosh shaxmatchi bo'lgan. 15 yoshdan oshganida u Dunyo bo'yicha eng yosh shaxmatchiga aylangan. U o'sha vaqtda Bobby Fischer rekordini yangilagan edi. 27 yoshgacha u dunyodagi birinchi raqamli shaxmatchi grossmeister darajasiga yetadi. Opa-singil palgarlarning bolaligi juda oddiy va zerikarli o'tadi, ammo ulardan bu haqida so'rasangiz, ular hayotlarini juda qiziq va hattoki rohatda o'tganini aytishgan. Suhbatlarda ham ular Bolaligidagi hayot mashaqqatli emas, balki quvnoq o'tganini aytishgan. Ular shaxmat o'ynashni juda yaxshi ko'rishganidan hech qachon o'yinga to'yishmagan. Bir marta Lazlo Sofiyani yarim kechasi hammomda shaxmat o'ynayotganini ko'rib, uni joyiga qaytishga undagan. Sofiya, donalarni o'z holiga qo'y. Unga javoban qiz: "Dada, ular meni tinch qo'yishmayapti. Men ularni emas", deb aytgan. Opa-singil palgarlar shaxmat barcha narsadan ustun qo'yilgan madaniyat hukmron bo'lgan joyda o'sib, ulg'ayishgan. Buning uchun maqtov eshitishgan, mukofot olishgan. Ularning dunyosida shaxmatga qaramlik odatiy holat bo'lib hisoblangan. Va biz ham quyida sizning jamiyatingizda to'g'ri deb hisoblangan odatlar albatta sizga ham yoqimli ekanini ko'rib chiqamiz. Ijtimoiy normalarning jalb etuvchi kuchi. Insonlarni men jonzotlar to'dasiga o'xshataman. Chunki biz ham ulardek tan olinish, boshqalar bilan yaqinlashish, ularning hurmatini qozonish, tengdoshlarimizni qo'llab-quvvatlashini istab yashaymiz.
bu kabi tuyg'ular biz hayotda omon qolishimiz uchun zarur. Inson evolyutsiyaning juda katta davrida ajdodlarimiz qabila bo'lib yashashgan. Qabiladan chetda yashash yoki eng yomoni quvilish o'lim bilan barobar deb hisoblangan. Yolg'iz bo'ri o'limga mahkum, ammo to'da yashab ketadi. Aksincha, qabilaga kirgan va ular bilan birga yashaganlar xavfsizlik, turmush qurish, turli resurslardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Charles Darwin yozgan edik, inson bolasini uzoq ming yillik tarixida samarali hamkorlik qilgan va yangilik yaratganlar ustun keladi. Natijada insonning juda chuqur istaklaridan biri tegishli bo'lishga aylanib qoldi. Va bu juda qadimiy odat bizning zamonaviy odatlarimiz shakllanishiga qattiq ta'sir qiladi. Biz erta o'rgangan odatlarimizni tanlay olmaymiz, ularga taqlid qilamiz. Biz do'stlarimiz va oilamiz, cherkovimiz va maktabimiz, mahallamiz va jamiyatimiz yozib qo'ygan qoidalar bilan yashaymiz. Bu barcha madaniyat va guruhlar hayotimizga qachon va qanday turmush qurish kerakmi, yo'qmi? Nechta bolali bo'lish kerak? Qaysi bayramlarni nishonlash zarur? Farzandimizning tug'ilgan kuniga qancha pul sarflashimiz darkor kabi o'z talablari va ilinjida kirib keladi. Bu ijtimoiy normalar ko'pgina yo'nalishlarda har kuni bizni yo'lga solib turuvchi ko'rinmas qoidalardir. Siz ularni doimo, hattoki o'ylanmasangiz ham yodingizda saqlab turasiz. Biz madaniyatimizdan kelib chiqqan odatlarga o'ylamasdan, savol bermasdan, hattoki eslab qolmasdan ergashamiz. Fransuz faylasufi Michael de Montan aytganidek, jamiyatdagi hayot qoidalari va tajribalari biz hammamizni bitta qilib supurib ketadi. Ko'pincha guruh bilan bir xil harakatlanish biz uchun muammo bo'lib tuyulmaydi. Hammamiz nimagadir yoki kimgadir tegishli bo'lishni istaymiz. Agar siz shaxmatni yaxshi o'ynaganingiz uchun mukofot oladigan oilada ulg'aygan bo'lsangiz, bu o'yin turi sizga juda qiziqarli bo'lib tuyuladi. Agar siz qimmat kiyimlar kiyib yuruvchi odamlar bilan ishlasangiz, siz ham kiyimdan pul ayamay qo'yasiz. Agar do'stlaringiz siz bilan o'zaro hazillashsa yoki yangi atamalardan foydalansa, siz ham uni tushunganingizni ko'rsatish uchun shunday qilgingiz kelib qoladi. Bizni boshqalarga moslashishimizga yordam beruvchi xulq-atvor yoqimli tuyuladi. Biz asosan 3 guruhdagi odamlarga taqlid qilamiz. Birinchi, ko'p foydalanadigan guruh. Ikkinchi, eng yaqin guruh. Uchinchi, juda kuchli guruh. Bu guruhlar xulq-atvor o'zgarishining ikkinchi qoidasi uchun dastak bo'lib hisoblanadi va odatlarimizni yanada jozibadorroq ko'rinishga keltiradi. Eng yaqinlarga taqlid qilish. Yaqinlik bizning xulq-atvorimizga qattiq ta'sir ko'rsatadi. Bu biz 6-chi bo'limda gaplashib o'tganimizdek fizik muhitga ham, shuningdek ijtimoiy muhitga ham mos keladi. Biz odatlarni atrofimizdagi odamlardan ko'chirib olamiz. Ota-onamiz dalil keltirishi usuli, bir-biriga munosabati, hamkasblarimiz natijaga qanday erishishlarini, o'zimizga ham qanday qilib yopishib qolganini sezmay qolamiz. Agar do'stlaringiz giyohvand modda chekishsa, siz ham uni sinab ko'rmoqchi bo'lasiz. Agar turmush o'rtog'ingiz yotishdan oldin eshik qulflanganini 2 martalab tekshirib ko'radigan odati bo'lsa, imkon boricha siz ham shunday qilishga odatlanasiz. Men ham atrofimdagi odamlarning xulq-atvoriga tushunmagan holda taqlid qilayotganimni sezib qolganman. Masalan, suhbatlashayotgan vaqtimda suhbatdoshim tana holatini men ham ko'chirib olaman. Kollejda o'qib yurgan kezlarim o'z xonadoshlarim kabi gapira boshlagan edim. Boshqa mamlakatlarga sayohat qilganimda esa qancha o'zimni to'xtatishga harakat qilsam-da, ongsiz ravishda shu xalqning so'zlashuv uslubiga taqlid qilib qo'yaveraman. Asosiy qoidada aytilganidek, biz kimga yaqinroq bo'lsak, uning odatlariga taqlid qilishimiz ehtimoli shunchalik yuqori bo'ladi. Bir ajoyib tadqiqot natijalariga ko'ra, 32 yil davomida kuzatilgan 12 ming odam orasida kimning ortiqcha vazndan qiynaluvchi do'sti bo'lsa,
uning ham semirib ketish ehtimoli 57% ga ortar ekan. Yoki aksincha bo'lishi ham mumkin ekan. Boshqa bir tadqiqot markazida olib borilgan tahlil natijalariga ko'ra kimdir ozayotgan odam bilan yaqin bo'lsa, har 3dan 1 holatda u ham ozishni boshlar ekan. Bizning do'stlarimiz va oilamiz o'ziga yo'liga tortib turuvchi o'ziga xos ko'rinmas bosim o'tkazishi ham mumkin ekan. Albatta, agar bosim o'tkazayotganlar yomon odamlar bo'lsa, bu holatni omadga yo'yib bo'lmaydi. Astronavt Mayk Massimino MIT'da bitiruvchi talaba bo'lganida kichik robotlar yasash kursiga o'qimoqchi bo'ladi. Guruhdagi 10 odamdan 4-tasi hozirda mazkur yo'nalish faoliyati olib boradi. Agar sizning maqsadingiz kosmosga uchish bo'lsa, mana shu o'tirgan xonangiz siz uchun eng qulay joydir. Agar sizning eng yaqin do'stingiz IQ darajasi yuqori bo'lsa-yu, u bilan 11-12 yil davomida yaqin munosabatda bo'lsangiz, 15 yil davomida sizning ham IQ darajangiz, aqlingiz o'sishini butunlay nazorat ostiga olganingizda ham yuqori bo'lib qolaveradi. Biz atrofimizni o'rab turgan muhitdan sifat va tajribalarni shimib olamiz. Biror yangi odatga o'rganish, agar atrofdagilar ushbu odatni har kuni takrorlayotganini ko'rib qolsak, uning shakllanishi ham osonlik bilan yuz beradi. Odatlarimizni shakllantirishning eng samarali yo'llaridan biri bu o'zingiz to'g'ri deb bilgan xulq-atvorga ega bo'lgan guruhga qo'shilishdir. Boshqa odamlar har kuni bajarayotgan vazifalarni ko'rganingizda sizga ham ular odatiydek tuyuladi. Agar siz kelishgan chiroyli odamlar orasida bo'lsangiz, mashq qilishni odatiy hol deb qarashingiz ehtimoli ortadi. Agar siz jazz eshitishni yoqtiradigan odamlar orasiga kirib qolsangiz, har kuni jazz eshitgingiz kelib qoladi. Bizning madaniyatimiz nimani yaxshi deb hisoblasak, o'sha talablarni ishtiyoq sifatida o'rnatib qo'yadi. Shu sababli ham kimda o'zingizga xush keladigan odatni ko'rib qolsangiz, unga yaqinroq bo'ling. Siz u bilan birgalikda o'sasiz. Odatlarimizni yoqimli qilish maqsadida mazkur usuldan foydalanish maqsad sari yana bir qadam demakdir. Siz istagan xulq-atvor to'g'ri deb hisoblangan madaniyatga qo'shilsangiz, sizning aynan shu guruh bilan o'xshashligingiz ortib boraveradi. Steve Kemp, Nyu-York shahrida o'z biznesiga ega bo'lgan tadbirkor. Hozirda Nerd Fitness deb nomlangan kompaniyaga boshchilik qiladi. Bu kompaniya jamiyatdagi ojiz, omadsiz, yo'lini yo'qotganlarga ozish, kuchli bo'lish va sog'lom insonga aylanishga imkon yaratadi. Uning mijozlari video o'yin va kino ishqibozlari, qomatini chiroyli qilishga keltirishni istaydigan odamlarni o'z ichiga oladi. Ko'pgina odamlar birinchi marta mashg'ulotlar zaliga borganida yoki parhezini o'zgartirayotganida o'zini noqulay his qiladi. Ammo agar u xuddi shunday guruh ichida bo'lsa, masalan, guruh a'zolari barchasi barobar Yulduzlar jangi kinosini yoqtirishsa, o'zgarishlar ancha yengil kechadi. Shu bilan birga ularni yoqimli deb qabul qila boshlashadi. Chunki uning ko'z oldida boshqa odamlar ham shu ishni bajarayotgan bo'lishadi. Hech narsa rag'bat tuyg'usini guruh bilan birgalikda bo'lishdan ko'proq qo'llab-quvvatlay olmaydi. Bu holat bir odamga tegishli bo'lgan musobaqalashishni guruhli ishtirokka aylantiradi. Birinchisida siz bir o'zingiz edingiz. Sizning shaxsiyatingiz bitta edi. Siz kitobxonsiz, siz musiqachisiz, siz sportchisiz, siz kitobxonlar klubi, musiqachilar guruhi yoki velosipedchilarga qo'shilib qolgansiz. Sizning shaxsiyatingiz atrofdagilar bilan bog'lanadi. O'sish va o'zgarish bundan buyon shaxsiy sa'y-harakat bo'lmay qo'yadi. Biz kitobxonlarmiz, biz musiqachilarmiz, biz velosipedchilarmiz. Boshqa odamlar bilan bo'lishilgan shaxsiyatimiz bizning shaxsiyatimizni ham rivojlantira boshlaydi. Mana nima uchun maqsadimizga erishganimizdan so'ng guruh a'zosi bo'lib qolish muhim. Do'stlik va jamiyatgina yangi shakllangan shaxsiyat va
xulq-atvorga uzoq vaqt davomida yashab qolishga imkon yaratadi. Ko'pchilikka taqlid qilish. 1950-yillarda psixolog Salomon Ash hozirgi kunda yuqori sinflarga dars sifatida o'tilayotgan yo'nalishda bir qancha tajribalar o'tkazdi. Tajriba o'tkazish uchun har bir odam xonaga boshqa o'zi tanimaydigan odamlar bilan kirib kelishi lozim edi. Bir-biridan xabarsiz tarzda tajribaning boshqa qatnashchilari o'zini tadqiqotchi sifatida ko'rsatishi kerak bo'lgan aktyorlar bo'lib, ular oldindan tayyorlangan savollarga javob berishlari kerak edi. Guruhga bitta chiziqli kartochka ko'rsatiladi. Keyin esa kulrang chiziqli yana boshqa kartochka namoyon etiladi. Har bir ishtirokchidan uzunligi birinchi kartochka bilan bir xil bo'lgan ikkinchi kartochkadagi qatorni tanlash so'raladi. Bu juda oson vazifa edi. Quyida esa tajribada foydalanilgan ikkita kartochkaga misol keltirilgan. Tajriba doimo bir xilda boshlangan. Birinchi navbatda bir nechta oddiy sinovlar o'tkazilib, barcha ishtirokchilar chiziqlarning bir xil ekanini aytishgan. Bir necha bosqichdan keyin qatnashchilar birinchisi bilan bir xil bo'lgan sinov qo'llanilib, bu safar aktyorlar guruhi ataylab noto'g'ri javob berishgan. Yuqorida Salomon Ash tomonidan uning mashhur ijtimoiy moslik tajribasida qo'llanilgan kartochkalar taqdimoti keltirilgan. Chap tomondagi birinchi kartochkadagi chiziqning uzunligi K chiziq bilan aynan bir xil bo'lsa-da, aktyorlar guruhi ular ikki xil deb turib olishgan. Tajriba ishtirokchilari esa guruhning fikridan chetda qolmaslik uchun ko'pincha o'z fikrlarini o'zgartirishgan va o'z ko'zlaridan ko'ra ommaning fikriga ishonishgan. Hamma chiziqlar aniq ko'rinib turgan bo'lsa ham, bir ovozdan ularning bir xil ekanini aytishadi. Tajriba ishtirokchilari esa ularning aktyor ekani oldindan barchasi tayyorlab qo'yilganidan bexabar holda tuzoqqa tushishadi. Ular hamma narsani ochiqchasiga ko'rib turishardi. Ular jahli chiqib o'zlarining ustidan kulishardi. Ular boshqalarning javoblarini qayta-qayta tekshirib ko'rishardi. Aktyorlar jamoasi birin-ketin noto'g'ri javob bergani sayin ishtirokchilarning xavotiri ortib boraverardi. Tez orada qatnashchilar o'zlariga bo'lgan ishonchni ham yo'qotib qo'yishdi va nihoyat ular to'g'ri javobni yurakdan his qilib tursalarda, noto'g'ri javobni ma'qullay boshlashdi. Ash bu tajribani bir necha marta va turli xil usullar bilan o'tkazib ko'rdi. Tadqiqotlar natijasida shu narsa aniq bo'ldiki, oldindan tayyorlangan aktyorlar jamoasi soni qanchalik ko'paysa, ishtirokchining ularga moslashuvchanligi ham ortib borgan. Ammo tajribada faqat bitta aktyor va bitta ishtirokchi qatnashgan holda tajriba ish bermagan. Bitta aktyor bilan qatnashgan ishtirokchilar xonada shunchaki biror ahmoq bilan o'tiribman deb o'ylashgan. Hattoki xonada bir ishtirokchi yoki aktyor bo'lganida ham ularning ta'siri katta bo'lmagan. Ammo aktyorlar soni 3-4 va undan ortiqqa ko'paya boshlaganida ishtirokchilarning fikrlari ikki xil bo'lib qolgan. Tajriba oxirigacha esa deyarli 75% ishtirokchilar chiziqlar ochiq-oydin ikki xil bo'lsa-da, noto'g'ri javob bergan aktyorlar guruhi fikriga qo'shilgan. Tajribadan kelib chiqqan holda shuni aytishim mumkinki, biz ba'zida nima qilishni bilmay qolsak, o'z xulq-atvorimizni boshqalar uchun g'oyalarni guruhdan olamiz. Biz uzluksiz ravishda o'z atrofimizni kuzatamiz. Boshqalarni qaysi holatlarda qanday yo'l tutayotganini bilib qiziqamiz. Amazon, Yelp va TripAdvisor kabi saytlardagi izohlarni ham eng yaxshi ovqatlanadigan, sotib oladigan va sayohat qilish mumkin bo'lgan odatlarga taqlid qilish uchun kuzatib boramiz. Albatta, bu ko'pincha aqlli usullardan bo'lib hisoblanadi. Buni isbotlab beruvchi statistika ham mavjud. Ammo masalaning ikkinchi tomoni ham mavjud. Qabilaning odatiy xulq-atvori doimo bitta shaxsning istak-xohishini ifodalovchi xulq-atvordan ustun turadi. Masalan, bir tadqiqot markazida shimpanze maymunining biror guruh a'zosi sifatida oson usulda yong'oq chaqishni o'rganib olib, boshqa guruhga qo'shilganida
u ikinci guruh a'zolari bilan aralashib ketish uchungina oson usuldan voz kechib, ular foydalanadigan qiyin usulni qayta o'rganganini kuzatilgan. Insonlar ham xuddi shunday yashashadi, chunki ichki dunyomizda guruh talablarini bajarishga bizni majbur qilib turuvchi kuch mavjud. Insonlar uchun guruhga qabul qilinish mukofoti ko'pincha bahsda yutib chiqish, aqlli ko'rinish, haqiqatni topish mukofotdan yuqori turadi. Ko'p hollarda biz bir o'zimiz haq bo'lgandan ko'ra guruh bilan xato qilgan ma'qul deb hisoblaymiz. Chunki inson aqli boshqa odamlar bilan kelishib yashashni to'g'ri deb biladi. U yonidagilar bilan birga bo'lishni afzal ko'radi. Aynan shu holat bizning haqiqiy qadimiy tartibimizdir. Albatta siz buni o'zgartirishingiz ham mumkin, ammo guruh fikriga qo'shilmaslik, boshqa odamlar siz haqingizda nima deb o'ylashlariga umuman qiziqmaslik kabi qobiliyatga ega bo'lish o'z ustingizda ishlashni talab etadi. Ya'ni o'z madaniyatingizga qarshi borish uchun qo'shimcha sa'y-harakat ko'rsatishingiz lozim. Odatlaringiz o'zgarishi qabilangizga qarshi bo'lsa, bu o'zgarish butunlay yoqimsiz bo'lib tuyuladi. Agar odatlaringizni guruhga moslashtirayotgan bo'lsangiz, siz uchun bu o'zgarishlar yoqimlidir. Kuchlilarga taqlid. Inson zoti doimo kuch, obro, lavozim ortidan quvadi. Biz doimo kostyumimizga qadalgan medallar, ordenlarni ko'rishni istaymiz. O'z ismimiz oldida esa prezident yoki janob so'zlari bo'lishini istaymiz. Biz tanilishni, tan olinish va maqtov eshitishni istaymiz. Bu holat shuhratparastlik bo'lib tuyulishi mumkin, ammo umuman olib qaraganimizda bu tanamizning aqlli harakati bo'lib hisoblanadi. Tarixan olib qaraganda ham kuchliroq va lavozimi yuqoriroq shaxslar ko'proq narsalarga ega bo'lgan. Yashab qolish haqida kam qayg'urganlar va odamlarni jalb etib turganlar. Biz xulq-atvorimizga ong ostida hurmat, rag'bat, hayrat, lavozim kabilarga e'tibor qaratishi, uni yig'ishga harakat qilishi lozimligi haqida buyruq berib qo'yganmiz. Bu holat hattoki oddiy hayotimizda ham o'y-xayolimizni tark etmaydi. Mashg'ulotlar zalida eng kuchli va kelishgan bo'lishni istaymiz. Eng qiyin asarlarni ham osonlik bilan ijro eta oladigan birinchi raqamli musiqachi bo'lib yoki eng omadli bolalarning ota-onasiga aylanishni xohlaymiz. Chunki bu yetakchilik bizni ommadan ajratib turishga xizmat qiladi. Biz guruhga moslashib olishimiz bilanoq ular ichida ajralib turish uchun yo'l qidira boshlaymiz. Shuning uchun ham biz omadli yetakchilarning odatlarini o'rganishga qattiq harakat qilamiz. Chunki biz o'zimiz ham shu omadli insonlarga o'xshab muvaffaqiyatlarga erishishni orzu qilamiz. Bizning hayotdagi ko'plab odatlarimiz ham o'zimiz havas qiladigan odamlarga taqlid bo'lib hisoblanadi. Masalan, biz ko'pchiligimiz eng mashhur kompaniyalar marketing strategiyalarini o'zimizdan qo'llab ko'ramiz. Yoki o'zimizga yoqqan konditerdan turli pishiriqlarni tayyorlash usulini imkon qadar o'rganib olishga harakat qilamiz. Yoki sevimli yozuvchimizning hikoya uslubiga mos tarzda yozishni o'rganamiz. Rahbarimizning o'zini tutishiga qarab yurish, gapirishni mashq qilamiz. Biz doimo o'zimiz havas qilgan odamlarga o'xshagimiz keladi. Yuqori darajadagi odamlar ularga tegishli bo'lgan boshqalar tomonidan tan olish, hurmat va maqtovlardan rohatlanishadi. Bundan ham bilishimiz mumkinki, agar biror xulq-atvor bizga yuqoridagi tuyg'ularni taqdim etsa, demak, biz ularni yoqimli deb o'ylay boshlaymiz. Aksincha, darajamizni pasaytirib ko'rsatuvchi har qanday xulq-atvor yoki odatdan qochishga harakat qilamiz. Biz qo'shnilarimiz oldida uyalib qolmaslik uchun hovlimizdagi o'sgan o'tlar va iflos bo'lgan joylarni tozalab qo'yamiz. Onamiz kelganida gap eshitmaslik uchungina uyni yig'ishtirib chiqamiz. Biz uzluksiz ravishda boshqalar men haqimda nima deb o'ylaydi deb qayg'uramiz va javoblarga asoslangan holda o'z xulq-atvorimizni o'zgartirib boramiz. Bo'lim boshida so'zlab berilgan opa-singil, palgarlar, shaxmat
Wunderkindlari ham ijtimoiy omillarning bizning xulq-atvorimizga uzoq vaqt davomida kuchli ta'sir etishini yaqqol isboti bo'lib hisoblanadi. Opa-singillar shaxmat o'ynashni har kuni soatlarcha davom ettirishgan va yaxshi natijalarga erishguncha yillar davomida mashq qilishgan. Ammo o'z vaqtida bu odat va xulq-atvor o'sha davr madaniyatida qadrlangani sababli ko'pchilikni o'ziga jalb etib, ahamiyatga ega bo'lgan. Ota-onalarning maqtovidan tortib alohida hurmat, masalan, Grossmeister darajasiga sazovor bo'lishgacha ularning bu ishni davom ettirishga sabablari yetarlicha bo'lgan. Bo'limdan xulosalar. Biz yashayotgan madaniyat qanday xulq-atvor biz uchun eng yoqimli ekanini belgilab beradi. Biz madaniyatimizda maqtaladigan va qo'llab-quvvatlanadigan odatlarni qabul qilishimiz oson, chunki bizning guruhga qo'shilish va unga tegishli bo'lish istagimiz har qanday xohishdan kuchlidir. Biz 3 xil guruhdagi ijtimoiy guruhlar odatlariga taqlid qilishga moyilroqmiz. Eng yaqin do'stlarimiz va oilamiz, eng ko'p qabila, eng kuchli lavozim va ahamiyatga ega bo'lganlar. Yaxshi odatlarni shakllantirishning eng samarali usullaridan biri siz afzal ko'rgan xulq-atvor to'g'ri deb hisoblanuvchi madaniyatga qo'shilish va guruh bilan bir xil odatga ega bo'lishdir. Odatiy hollarda qabilaning xulq-atvori yakka shaxs istagidan kuchli chiqadi. Ko'pincha biz guruhdan ajralib haq bo'lishdan ko'ra guruh bilan birga nohaq bo'lishni afzal ko'ramiz. Agar biror xulq-atvorimiz bizga maqtov, hurmat, e'tibor keltirsa, biz uchun u yoqimli bo'lib tuyuladi.